Assalomu alaykum aziz do'stlar. Gullarimiz, trax korpus, palmalar kimki ekmoqchi bo'lsa, ya'ni ko'chalarga bezak uchun asosan ko'p ekilyapti. Trax korpus palmalarimiz sovuqqa ham chidamli, qor yog'sa ham, nima bo'lsa ham chidamli palmalarimiz. Agar kimga kerak bo'lsa, demek bu palmalardan yetkizib beramiz. Orasiga mana bunday gullar ekkanmiz, ya'ni turli ob-havoga bardosh beradi bu ham. Mini roza gullari bahorda ekilgan, mana haligacha har xil rangidan bor, ochilib yotibdi. Kimga kerak bo'lsa bu gullardan ham yetkazib beramiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Kanalni tarqalishiga yordam bering, like bosing. Trax korpus palmalarimiz, keyin bu yerda mana bunday manzarali gullarimiz ham bor, shamshod, limon ko'chatlar, apelsin, mandarin, turli turlilardan tovib beramiz. Oldindan katta rahmat.